Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana kanal yurgizishimizga oz fursat bo'lishiga qaramasdan 2000 tadan o'tdik. Hammaga kattakon rahmat. Xudo xohlab nasib qilsa 5000 ta bo'lganimizda obunachilarimizga shu ko'rib turgan jo'jalaringlardan 10 ta, 15 ta sovg'a qilamiz, Xudo xohlasa. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bundan qiziq va sifatli ma'lumotlarni berib borishda davom etamiz. Hammaga kattakon rahmat. Jo'jalarimizni holati, Xudo xohlasa, jo'jalarimiz sog'lom. Bugun 14 kunlik bo'ldi. Ha. Sog'lom jo'jalar har doim shunaqa o'ynab kulib, tetik holatda yuradi, трезвый bo'ladi. Mana, ko'rishinglar mumkin.